Dilimga sig'masa alam dardlarim. Ba'zan chuqur o'yga tolaman. Yolg'izlikdan tolgan onlarim. Qishlog'imni yodga olaman. Sog'inaman qumsayman har on. Tandir nonu uchoq oshlarin. Dimog'imdan ketmaydi hamon. Qishlog'imning buloq suvlarin. Ko'z oldimda namoyon bo'lar. Ona jonim mehrla boqqan ko'zlari. Qalbimni pora poralar etar. Sen ham tashlab ketasanmi? Degan so'zlari. Qani bo'lsa edi meni imkonim. Tashlab ketmasdim hech ham. Sizla o'tkazardim shodon har onim. Ko'nglingizga yuqtirmasdan hech bir g'am. Sovuq yurtning sovug'i o'lsin. Yetolmaydi qishlog'imning qiyoshlariga. Bemaza shur mevasi qursin. Ten kelolmas bog'imiz olmayu anoriga. Sharoit zo'r bordir har nima. Deyman har on ovutib o'zni. Lek hech biri berolmas menga. Oilamiz jam bo'lgan ziyoyi nurni. Ey ona, onajon, sog'indim. Uyimiz havosini. Hovlilarda chiyillagan qushlar sadosini. Bolalarning sho'x kulgan ovozi yo. Xushbo'y ifor taratgan gullar va rayhonini. Musofirda qilib qora mehnatni. Tik turib soatlab ishlab tolmaymiz. Ba'zan ishtamiz. Tana tuhmatni chidab o'ylaymizdi mol-u davlatni. Og'riq bo'lsa hamki hatto tanada farzandlarni boqish o'ylaymiz. Sog'inib ko'zlar yoshga to'lsa-da pul yig'ib qaytish o'ylaymiz. Betob bo'lmang ona, sog' yuring. Otasiz omon duoda bo'ling. İnşallah işlerim rivojini beradi. Sizler bo'ling duoda, omad o'zi keladi.